ommaviy axborot vositalarini kuzatganimizda piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalariga ko'zimiz tushadi. Mazkur hodisalarning yuzaga kelishida haydovchilar bilan bir qatorda piyodalarning ham qoidalarga rioya qilmasligi sabab bo'lmoqda. Ayniqsa, ushbu hodisalar belgilanmagan joylarda, ya'ni piyodalar o'tish uchun mo'ljallanmagan yoki tartibga solinmagan piyodalar o'tish joylarida ko'plab uchramoqda. Hozir poytaxtning markaziy ko'chalaridan birida tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyini kuzatamiz hamda piyodalarning fikrlarini o'rganamiz. Boradigan joy svetofor. Lekin men bir shoshadi. Mana mana shu o'zida necha martalab chiyillatib to'rimiz olishadi. Orqasidan kelib bir-birini uradi. Shoshganligining oqibati. Lekin shoshganligi mana qaqachon boryapti o'zini. Nu endi hozir ayib misol uchun shoferlarda ham o'ziga yarasha bo'ladi, pishixotlarda ham. Men iloji boricha qoidaga rioya qilsa, hammani o'zini foydasi bu. Biz kuzatganimizdan keyin siz belgilangan tartibda piyodalar yo'lakchasi tomon harakatlandingiz. Ha, shoshdim de. Shoshgan bo'lsangiz, mana 50 metr bu yerda, 50 metr bu yerda piyodalar o'tish joyi bor. Siz esa aynan unisiga ham, bunisiga ham kelmayapsiz, yo'lning o'rtasidan to'g'ridan-to'g'ri kesib o'tyapsiz. Sabab nima? Yo, ahamiyat bermayman, men shoshib chiqdim de. Piyodalar bo'yicha belgilangan tartib bor, qoida bor. Bilaman. Bilasiz, o'zingiz salomatligingiz uchun. To'g'rimi bu? To'g'ri. Qoidaga amal qiling bundan keyin. Ogohlantirish. Agar masalan mana mana shu kamera bo'lsa, shu shopiramchi sekinlashadi. Mana bitta kamera bor deydi. O'sha narsaga sekin-sekin o'rganib, o'sha odam keyinchalik libo'y kamera yo'q joyda ham sekinlashib to'xtashga odatlanadi-da. Hozir bizda anu odatiy hol bo'ladi. Hali u narsa yo'q-da, mana shu annaqada to'xtash. Ha, ketyapmiz, ketdi. Ayniqsa mana shu zebralarni ham quyu annaqada ko'rinadigan holda qilib qo'ysa, shopiram kelib to'xtaydi. O'sha narsani ko'rib, mana shu borib, hadib tepaga qaraverimaydi, mana yo'lga qaraydi ko'proq. Shu zebrani ko'rib ham to'xtaydi-da. Mana hozir bizda zebralar uchib ketgan o'sha ko'rinmaydi vabshe. Unga ham qarash kerak, e'tibor berish kerak. Sizga tegishli ekan-da bu. Non sotish uchun mo'ljallangan. Nonlar hisob qo'yasiz ichiga, shunaqami? Demak, sizga tegishli bo'lsa, buni o'rnatish, qayerda sotish tartiblari bor. To'g'rimi? Xabaringiz bormi? Xabarim bor. A siz esa aynan yo'lning qatnov qismiga piyodalar o'tish joyini ustiga qo'yib qo'ygansiz. To'g'rimi? O'zi mumkinmi yo'qmi, nima qoidalarni bilasizmi? Qanday qoidalar bor? Sotishni qanday tartibi bor? Uzr endi qaytarilmaydi. Nima deysiz? Uzr deyiladi. Uzr deyiladi? Bu uzr bilan qanday qutulib qola olasiz? Agarda mana shu qo'ygan jihozingiz bironta bir yo'l transport hodisasiga sabab bo'lsa, siz sotasiz, sotayotgan vaqtingizda xarid qiluvchi xaridor keladi. Kelgusida yuzaga keltirish mumkin bo'lgan ko'ngilsiz hodisalar bo'lishi mumkinligini. To'g'rimi? To'g'ri. Olib qo'yamiz. Shu mashinalar yo'l bermasligi, shu piyodalarga, shu svetofor yo'liga pishixotiznakladi. Shu svetofor bo'lsa, shu piyodalar shu akkuratni o'tib ketadi-da, mashinalar to'xtaydi. Zal mahallada mana poliklinika bor, hamma ham pishixotdan o'tadi, lekin ko'pchilik yo'l bermaydi. Ba'zi bir haydovchilar bor, shu yoshi katta haydovchilar bor, shular yo'l beradi, tek qolgan anaqalar yo'l bermaydi. Chunki o'tayotganingizda yo'q sizga qayda bosib ketadi, yo'q umuman anaqa qiladi, signal chalib so'kib o'tib ketadi. Tez-tez o'tmaysanmi deb.
Bilmayman qayerga shoshishadi. 5 minut oldin, 5 minut keyin. Shu uch kerak bo'lgan joydan qo'yib yuborish kerak. Ular bilmayman qayerdir shoshishadi, piyodalarni menishmaydi. Keyin piyodalarni o'zini ham aybi bor. Mana tartibga solinmagan yo'l belgilari yo'l joyda xohlagan joyligidan bemalol o'tib ketishadi. Yo'lni kesib tushunasizmi? Bu odamga, shofir haydovchiga, mana men o'zim ham haydovchiman. Nima deydi? Noqulaylik. Bir xil paytda tormoz olishingiz mumkin. Bir xil paytda tormoz ola olmaysiz. Urib ham ketish mumkin-da. Lekin ko'pincha qoidaga bo'ysunishmaydi, bilmayman. Bizda oqibat, bir-birini hurmat qiladigan narsalar tushunchalar qolmadimi insonlar haqqadir shoshishyapti. Ko'rib turganingizdek, mazkur joyda, ya'ni piyodalar o'tish joyida qoidalarga ko'ra transport vositalarini o'tish joyida hamda ulardan oldin 5 metr masofada to'xtashi taqiqlanadi. Afsuski, haydovchilar tomonidan bu tartib qoidaga amal qilinmasligi oqibatida ham turli xil yo'l transport hodisalarini kuzatishimiz mumkin. Transport vositasi taqiqlangan joyda turibdi. Piyoda avtomobil keladimi, piyoda o'tadimi, bir-birini ko'rmay qolishi mumkin. Joriy yilning 8 oy mobaynida piyodalar ishtirokida 2574 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan bo'lib, ushbu yo'l transport hodisalarida 559 nafar piyodalar vafot etgan bo'lsa, 2119 nafar piyodalar turli darajadagi tan jarohatlari olishgan. Ushbu hodisalarning sabablari o'rganilganda, belgilanmagan joylardan piyodalarning yo'lni kesib o'tishi ko'proq bo'lsa, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joylaridan o'tayotgan piyodalarni transport vositalari urib yuborish holatlari ma'lum qismini tashkil etadi. Piyodalar yo'lni kesib o'tishi bilan bog'liq bo'lgan qoidalar ko'pchilikka arzimasdek bo'lib ko'rinadi. Lekin ushbu arzimasdek ko'ringan qoidalar buzilishi ortidan turli xil og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari sodir bo'lib, uning oqibatida vafot etganlar yoki tan jarohati olganlar soni kundan-kunga ortib bormoqda. Barcha yo'l harakati qatnashchilaridan yo'llarda qoidalarga rioya qilgan holda o'zaro madaniyat bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Salomat bo'ling, yo'lingiz bexatar bo'lsin.